Assalomu alaykum, aziz qadrli obunachilarimiz. Mana biz ish faoliyatlarimiz boshlab olindi. Juma ayyomlar muborak bo'lsin barchamizga. Inshaalloh обмотка xizmatlar kerak bo'lsa, kimga shunaqa dvigatellar kerak bo'lsa, o'rash xizmatlari qilib beraveramiz inshaalloh. Chiroyli, sifatli, garantiyali inshaalloh. Kompressorlarimiz обмотка da uralyapti. Avtomatik nasoslarimiz. Xo'p. Kimga puli arzon nasos kerak bo'lsa, Oyxon nasoslarimiz bor. Ideal holatda turibdi, состояние si yaxshi, zo'r, xudo xohlasa. Ishlashlariga javob, garantiya. Petrol nasosimiz bor, miyali. Ishlash ham bu ham законный, bu ham ishlash, xudo xohlasa. Behijolat. Kimga kerak bo'lsa, inshaalloh pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqing, chiroyli kelishtirib qilib beramiz. Xo'p, qolgan ishlarimiz shular. Kompressor, движок, karcher, elektromotorlar, dvigatellar, дубильник lar, hammasini qilinaveradi inshaalloh qo'ldan kelgancha. Olib qo'yganmiz hozir remont nasoslarimiz, inshaalloh chiroyli qilib beramiz. Manzilimiz o'sha Prezdan Marg'ilonga qarab tushishda, Marg'ilondan Prezga qarab chiqishda. Aynan magazlar ro'parasida kelinaveradi inshaalloh.